Уважаемый, я сейчас предоставляю слово Мухаммад Амини, Амини Нурани. Assalamu alaikum aziz vatandaşlar. Assalamu alaikum aziz merkezi Asya halkları. Mana biz hozir Yevropaning Almoniya davlatining Berlin shahridamiz. Bu yerda Almoniya davlatining Berlin shahridamiz. Hozir bu yerda mana markaziy Osiyoda Tojikiston birodarlarimiz, tojikistonlik birodarlarimiz, o'zbekistonlik birodarlarimiz, Nariyoda o'sha Afg'on kecha mana bu yerda Eron eronliklar shunaqa harakatlar tikishib bu yerda tinch namoyishlarni o'tkazishdi. Yevropada Markaziy Osiyoni geopolitikasida, siyosatida o'zgarishlar bo'lishini xohlagan holat. O'zbekistonda ham, Tojikistonda ham, Turkmanistonda ham shunaqangi yakka hokimlikka, diktatura tizimiga qarshi farqli o'laroq sof raqobat bilan siyosiy partiyalar yetakchiligida xalq so'zini aytadigan minbar bilan xalqni manfaatini, inson huquqlarini himoya qilish uchun inson huquqlari, inson mana shu Yevropa davlatlaridagi singari yashashini biz bu yerda Yevropada ko'ryapmiz. Shunaqangi hayotni, Yevropadagi hayotni biz Markaziy Osiyoda ham bo'lishini xohlaymiz. Mana Markaziy Osiyo nechta davlatmiz? Yevropa ittifoqidan ko'ra ko'pmiz biz. O'zbekiston agar bir o'sha atrofida bir million bo'ladigan bo'lsa 200 millionga yaqin xalqmiz Markaziy Osiyo xalqlari. Mana shu agar biz shunday xohlaymizki biz azal-azaldan qavmi qarindoshmiz. Qo'ni qo'shni chegara, uda anda to'ylarimiz bir-birimizsiz bo'lmasin. Nimaga endi hozir o'rtaga bir avtomatik qurollangan odamni qo'yib turib, u yoqqa o'tsa ham qarindosh, u yoqqa o'tsa ham so'rab qoladigan bir haligi tamojinlar, bunaqangi bir haligi davlat chegaralari kimdan qo'rqmaymiz? Biz siyosatni agar to'g'ri yurgizsak, o'zimiz hamma narsani o'zimiz qilishimiz kerak. Xalq mana tojik xalqi, o'zbek xalqi, turkman xalqi, qozoq xalqlari bitta Yevropa ittifoqini singari ittifoq qilsak, pul birligi bo'ladigan bo'lsa, bir birimizdan savdo sotiq aloqalarni qiladigan bo'lsak, ish o'rinlari ham bo'ladi, investitsiya ham kiradi. Yevropani rivojlangan davlatlari, rivojlangan shunaqangi bir haligi tadbirkorlari albatta bizga nazar ko'zi bilan qaraydi, bizga investitsiya kirgizadi, u yerda ishlab chiqarish korxonalarini tashkil qilish mumkin. Mana 30 yildan beri na O'zbekistonda na Tojikistonda bunaqangi biz xohlagan narsalar bo'lmayapti, chunki boshqaruv diktatorlarni qo'lida. Bu boshqaruv mana hozir mani qo'limda Putin bilan Mirziyoyev birga tushgan surati, Rahmonali Imom ham, Imomali Rahmonov ham, Mirziyoyev ham, boshqa Japarovlar ham faqat Kremlning, Rossiyaning tazyiqi ostida boshqa hech narsani qila olmaydi. Faqat shularni so'zi bilan, ularni aytgani bilan davlatni boshqaryapti, xalqni aldayapti, xalqni talon-toroj qilyapti. Ular xalqni talon-toroj qilish bilan birgalikda yana bir o'zimizga yaqinroq bir markaz, eski sobiq ittifoq davlatlarining bir vakili Ukraina xalqiga mablag'larimizni, boyliklarimizni qurol sifatida berib, o'sha Ukraina xalqini barbod qilyapti. Ukraina xalqini demokratiyasini, davlatlarning nimalarini talon-toroj qilib Putin yetakchiligida bosib olyapti. Bunga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Biz Markaziy Osiyo xalqlari, biz Markaziy Osiyo xalqlari bir bo'lib, bir tan bo'lib inson huquqlari, xalq farovonligi uchun kurashishimiz kerak. Barchani, diktaturani, yo'qolsin diktatura deymiz, yashasin demokratiya, xuddi Yevropa davlatlaridagi singari, boshqa davlatlardagi singari. Mana bulardan o'rganib biz ham o'zimizni yurtimizda, manzilli makonlarimizda albatta kelajak avlodlar uchun, farzandlarimiz uchun bir yaxshigina bir haligi sof raqobat qiladigan demokratik davlatchiligimizni qurishimiz kerak. E'tiborlar uchun rahmat.